Jigar qayerda yuribsan? Bu yoqqa mana. O'sha tema mana. Go'sht ko'rsat. Nima deyapti go'sht? Qani bitta yog'li joyini ko'rsatgin buni. Hammasi qo'ldan o'tgan, chiroyli bo'lib pishgan. Buni qara. Aziz mehmonlar, retroga qaytamiz. Oldin buvilarimiz ozgina yodga solishadi. 5 barmoqni buvilarimiz qilib berishardi. Birinchi sortdan bo'lardi. Nimagaligini so'rasa, mag'za shirin bo'ladi birinchi sortda deyishardi. Mana bu yerda Vichy sortdan qilingan o'zlarining 5 barmoqni xamiri. Yengillik deyotganimiz, bu yengillik emas, o'sha retro deyapmanki, o'shanga izoh berib ketamiz. Kepe unini aralashtirib onajonlarimizga, dodalarga, hoji-ona, hoji otalarga, birodarlarga, ozgina sahri borlar xamirdan doktor to'xtatib qo'yadi-yu. Bismillah, inshaalloh shifo bo'ladi. 3 kishilik tayyorlab ber bizga. Joning sog' bo'lsin. Ol ilhom mashinani. Sizlarning duoinglar bilan inshaalloh daryo ko'karadi, oqadi inshaalloh. Kunli sovib, xudo xolasa mana sopollaganlarda, taxta emas, sopollaganlarda 5 barmoqni mazza qilib yeb, tellab pishib quvvat olib ketasizlar inshaalloh. Bu yerga xudo xolasa 2 kishilik 5 barmoq 3 ta polvon yeb olamiz inshaalloh. Har bitta porsiyada 200 gram go'sht bo'ladi. 2 parra qazi bo'ladi, 1 parra to'sh bo'ladi. Xamir bizada bilasizlar, 4 ta xamir tashavor desa bor-ku. Aylanib ketingizlardan 4 ta xamir odamni o'ldiribdimi? Chiroyli qilib bolalarimiz shunday olib borib beradi. Mazaq, to'yib mazaq chiqib ketasizlar. Bu 5 barmoq sizlarning talabinglarga binoan. Nimaga hamma narsa kepek bo'lib ketyapti deyapsizlar-yu, somsamizni kepekdan. Mana sizlarning talabinglar, ana sahri borligi mumkin emas ekan-ku. Doktorlarimiz nima deyapti? O'shanga qarab chiqarib beryapmiz. Mana buni ko'rsat mana. 2 kishilik 5 barmoqga 400 gram toy go'sht tushyapti. Men bilyonidan, Farruh aka, buni hozir men sizga bir shifo qilib beraman, aka. Men Dilshod. Ana bismillah. Har doim bizga yangi taom chiqqanda oldin o'zingizni ko'ramiz. Joninglar sog' bo'lsin. Kadrni olib kelib bolam. Men buni ko'rgin mana. Bu yerda qara. Sirkalanib pakaneteshini bu. Olma, uzum, xurmo sirkalari. Sirkani nimaga davoligini hammamiz bilamiz. İnsanlarning eng yaxshisi shuni tavsiya qilib ketganlar. Buni nima qilamiz? Kimgadir olma. Nima qilamiz-da, ham bilyonga bundoq qo'shib yuboramiz. Inshaalloh davlenani oshirmaydi. Farruh aka 200 qizarib yuradi, okay? Men bundan oling. Joningiz sog' bo'lsin. Bu har doim bizning mehmonlarimizda stolida bo'ladi. Shunda ofitsiant bolalarimizga, qizlarimizga aytsanglar, shuni olib kelib beradi. Nima ovqatdan qat'iy nazar 2 tomchi mashinadan solib, yo'masam taomdan ozgina suvga qo'shib bitta urib yuborsanglar, obod bo'lib ketadi, kuch-quvvati qoladi ovqatda. Joninglar sog' bo'lsin. Qani bismillah Farruh aka. O'zim bo'lganimda qo'lda urardim. Men sizlar bilan sekin akkuratni. Bo'ldi, Sarvar, o'chir. O'tir. Bu 2 kishilik, 4 kishi ham xudo xolasa amallab yuboramiz, eplab yuboramiz. Bismillah.